Kerak bo'lsa, nima kerak bo'lsa, hammasini qilaman, chunki man farzandlarimni ko'chaga tashlab qo'ymayman deganlar. Man buni qabul qilganman. Mani hayotimda hozir hech kim yo'q, man uylanmoqchiman deb aytganlar manga, man rozi bo'lganman. Ungacha biza gaplashganmiz. Atamdan borib rozilik olib kelganlar, onalari bilan tanishganlar. Bu to'ygacha ancha vaqtimiz o'tganda birgalikda. И man hech kimni hayotini buzib kirmadim. Man birovni bolasini yetim ham qiladigan qiz emasman. Agar turmush o'rtog'im ikkinchi farzandlari ham eson omon tug'ilsa, olib kelib shuni boqasan deb manga olib kelsalar, man boqaman, chunki bola u. Man hech qachon yosh bolalarga nafrat bilan qarab, birovni bolasi yo anu ayol yo bu ayollarni man doim hurmat qilganman. Hech qachon hech kimni tanlovini man haqorat qilmayman. Birga yashash va ajralish ayb emas. Kimdirni taqdiri bir biriga to'g'ri kelmagan bo'lsa, misol.